Uyimizda shunday sukunat bor ediki, hatto nafasim o'zimga eshitilardi. Odatda bolalarimning kechuvi, erimning yo'tali, qaynonamning gudranishi bilan to'lib-toshib turadigan bu katta hovli endi huvillab qolgandi. Erim Rossiyada. Ancha bo'ldi. Har kuni telefonlashib gaplashib turamiz. Har kuni bir xil gap. Ishlaring yaxshimi? O'zingni ehtiyot qil. Bolalar yaxshimi? U bilan ham uzoqlashib ketgandekmiz. Go'yo sog'inch deganlari avvaliga olovga o'xshab yuragingni kuydirar ekan. Keyin asta-sekin sovuq kulga aylanib qolar ekan. Bolalarimni qaynonam olib Toshkentga, opasinikiga to'yga ketganlariga ham bir hafta bo'ldi. Qaynotangiz yolg'iz qolmasin. Kelin, siz qoling, bir haftada qaytamiz degandilar. Shunday qilib men va qaynotam bu katta huvillagan hovlida yolg'iz qoldik. Qaynotam odam kamgap inson. Bolasi uzoqda, xotini, nevaralari mehmonda. U kishi uchun ham oson emasligini bilardim. Ko'pincha ayvonda eski karavotda xayol surib o'tiradilar. Men o'z ishim bilan doim ovoraman, sigir soqaman, ovqat qilaman, uylarni yig'ishtiraman. Biz deyarli gaplashmasdik. Faqat zarurat yuzasidan ota choy ichasizmi, kelin tuz bormi? Faqat shunga o'xshash so'zlar edi. Oradagi sukunat ba'zan menga og'ir yuk bo'lib tuydi. Kechqurunlari bu sukunat yanada avjiga chiqardi. Hovliga tun cho'kib chiroqlar yoqilganda, men oshxonamda, u kishi oshxonasida qamalib o'tirardik. Ba'zan u kishini u yoqdan bu yoqqa yurgani eshitilardi. Men esa derazadan osmonga, yulduzlarga qarab o'tirardim. Xayolimda erim, u hozir nima qilayotgan ekan? Sovqotmayaptimikan, meni o'ylarmikan? Ammo bu o'ylar ham endi avvalgidek yuragimni junbushga keltirmasdi. Xuddi eski yod bo'lib ketgan she'rni takrorlayotgandek edim. Bir kuni kechqurun yomg'ir quya boshladi. Baxt yomg'iri uyimiz tomiga urilayotgan tomchilar sukunatni biroz bo'lsa-da buzardi. Bir kuni elektr o'chib qoldi. Butun hovlini zimziyo qorong'ulik bosdi. Telefonimning chirog'ini yoqib sham izlay boshladim. Oshxonadan bir dona sham topib yoqdim va qaynotamning xonasiga mo'raladim. U kishi deraza oldida tashqariga tikilib o'tirgan ekanlar. Ota chiroq ochdi. Sham olib keldim dedim. U kishi sekin qaradi. Sham yorida yuzlaridagi ajinlar yanada chuqurlashib bortib ko'rindi. Uning ko'zlarida chuqur bir charchoq alam bor edi. Ha, kelin, rahmat. Shu yerga qo'ya qoling, dedilar. Past ovozda. Shamni stol ustiga qo'ydim. Xonadan chiqib ketmoqchi edim. Lekin u kishining ovozi to'xtatdi. O'tiring, kelin. Bir ozim zerikdim. Bu taklifni kutmagandim. Ikkilanib eshik oldidagi kursiga o'tirdim. Oddiy sham alangasi bizni bir-birimizdan ajratib turardi. Uzoq jim qoldik. Yomg'irning shovullashidan boshqa ovoz yo'q edi. Bolam bilan gaplashdingizmi? Nihoyat so'radilar. Ha, kecha gaplashdim. Yaxshi yuribdikan dedim odatdagidek yana sukunat. Keyin u kishi kutilmaganda chuqur xo'rsindilar. Bu xo'rsiniqda sog'inch mujassam edi. Pul topaman deb yoshligini xazon qilyapti bolam. Na bola chaqasining oldida, na ota-onasini. Hayotni mazasi qayoqda qoldi o'zi bu so'zlar yuragimga o'qdek qadaldi. Chunki bu mening ham har kunlik o'ylarim edi. Erimning topgan puli ro'zg'orga imoratga ketardi. Ammo bizning o'tayotgan umrimizchi? Mening ayollik baxtim uning yoshligichi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi ota dedim bazo'r. U kishi menga qaradilar. Bu safar nigohlari boshqacha edi. Bu qaynotaning keliniga qarashi emasdi. Bu bir erkakning dardini tushungan ayolga qarashi edi. Sizga ham qiyin bilaman, qizim, dedilar. Yolg'izlik odamni yeydi. Shunda tomog'imga bir nima tiqildi. Ko'zlarimdan yosh qalq edi. Yig'lab yubormaslik uchun labimni qattiq tishladim. Men bu uyda bir xizmatkor, bir kelin edim. Hech kim mendan senga ham qiyinmi deb so'ramasdi. Hamma meni kuchli deb o'ylardi. Ammo men charchagandim. Bilmadim deya pichirladim. Shu payt u kishi o'rnidan turib yonimga keldilar. Men seskanib tushdim. U kishi qo'lini yelkamga qo'ydi. Men o'shanda dadamni mehribon qo'llarini esladim. Og'zimni tutib tura olmadim. Yiglab yubordim. Uzoq vaqt davomida unutilgan barcha dardlarim, sog'inchlarim, yolg'izligim ko'z yoshlarimga qo'shilib oqardi. U kishi hech narsa demadi. Faqat qo'li bilan yelkamni ushlab tasalli bergandek bo'y. Sham alangasi tebranar. Ikkimizning devordagi soyalarimiz bir-biriga qo'shilib ketardi. Qancha vaqt shunday o'tirganimizni bilmayman. Yomg'ir tindi. Shamib deyarli tugab qolgandi. Men ko'z yoshlarimni artdim. "Kechiring, ota," dedim xijolat bo'lib. "Xijolat bo'lmang," dedilar, "o'shamayin." Ammo bu gal titroq ovozda. U kishi qo'lini yelkamdan olmadi. Aksincha barmoqlari bilan sochimni sekin siladi. Yuragim dukillab ketdi. Bu nima? Bu qanday holat? Aqlim "Tur, xonangga kel, bu gunoh" deb bong urardi. Ammo tanam, ruhim qimirlashni istamasdi. Men shu mehrga, shu e'tiborga shunchalik tashna edimki, bu iliqlikdan voz kechgim kelmadi. U egilib yuzimga qaradi. Ko'zlarimiz to'qnashdi. Uning ko'zlarida endi nafaqat charchoq, balki bir iltijo, bir olov porlardi. Bu qarashdan butun vujudim muzlab ketdi. Qaynotam, erimning otasi. Bu fikr miyamda char urardi. Ammo hozir u qaynotam emas, balki meni tushunadigan, dardimga sherik bo'lgan yagona inson edi. U sekin yuzimga yaqinlashdi. Men ko'zlarimni yumib oldim. Lablaridan aroqning hidi anqidi. Demak, yolg'izlikdan ichgan ekanlar. U meni olibdi. Bu opichda na ehtiros, na shiddat bor edi. Bu ikki yolg'iz yaralangan qalbning bir-biriga taskin berishga urinishi edi. Bu gunohkor, ammo shunchalik zarur bo'lgan bir taskin edi. Men qarshilik qilmadim. O'sha lahzada men na erimning xotini, na bu xonadonning kelini edim. Men shunchaki yolg'iz mehrga zor bir ayol edim. Tong otdi. Chiroq yonib turgandi. Tunda qachon yonib, qachon o'chirganimizni eslay olmadim. O'rnimdan turib yuzimni yuvdim. Hovli chiqqanimda qaynotam allaqachon turib ayvonda choy ichib o'tirardi. Unga ko'zim tushishi bilan kechagi voqea yodimga tushib, butun tanamga titroq kirdi. Uyat, qo'rquv, gunohkorlik hissi butun vujudimni qamrab oldi. U kishiga qaray olmadim. Salom berdimu oshxonaga kirib ketdim. Nonushta tayyorladim. Lekin o'zimning tomog'imdan hech nima o'tmadi. Dasturxon yozib, choynakni olib chiqqanimda, u kishi bilan yana yuzma-yuz bo'ldik. Uning nigohida ham xijolat bor edi. Biz hech narsa demadik. Hech narsa bo'lmagandek nonushta qildik. Ammo oramizdagi sukunat endi boshqacha edi. Bu bo'm-bo'sh sovuq sukunat emasdi. Bu sirlar bilan, aytilmagan so'zlar bilan, gunohning og'ir yuki bilan to'la bir sukunat edi. Biz endi bir-birimizga begona emasmiz. Bizni umrbod bir-birimizga bog'lab turadigan bir sir birlashtirib turardi. Kunlar o'tmoqda. Qaynonam va bolalarim ertaga qaytib kelishadi. Hovli yana shovqinga to'ladi. Em yana telefon qiladi. Hayot o'z iziga tushib ketgandek bo'ladi. Ammo men bilaman, hech narsa endi avvalgidek bo'lmaydi. Bu hovlining devorlari, bu ayvon, bu xonalar hammasi mening gunohimga guvoh. Men har kuni qaynotamga duch kelaman. Biz bir-birimizga qisqagina qarab qo'yamiz. Uning nigohida men o'zimning aksimni, o'zimning sirimni ko'raman. Va bu katta uyda biz ikkimiz abadiy yolg'izmiz. O'zimiz yaratgan yolg'izlikda bu yolg'izlikning nomi yo'q, ta'rifi yo'q.